Assalomu alaykum do'stlar, siz bilan Erkin Salihov. Demak, Instagramdagi obunachilarim, YouTube kanalimdagi obunachilarim va Telegram kanalimdagi obunachilarim, ayniqsa yangi obunachilarim uchun bugungi efir bag'ishlanadi. Va ancha vaqtdan beri meni kuzatib borayotgan obunachilarim uchun ham o'z bilimlarini yana bir bora qaytarib olishini, o'z xatolarini yana bir bora tushunib olishi uchun juda ham foydali bo'ladi. Lekin ko'proq yangi meni kanallarimni yoki meni Instagramimni yoki meni Telegramimni yangi topgan meni obunachilarim, yangi meni kanallarimga qo'shilgan obunachilarim uchun men juda ham yaxshi tushunaman sizlarni. Hamma videoni ko'rib chiqishga toqatlaring yo'q. Shuning uchun bazaviy informatsiya degani bu birinchi informatsiya, eng kerakli informatsiya. Bizni kanalimizning eng asosiy maqsadini yana bir bora sizlarga bugun ipidan ignasigacha tushuntirib bermoqchiman. Bir minutgina vaqt beramiz. Ko'pchilik qatnashmoqchi bugungi efirimizda. Bir minutgina vaqt beramiz shu ko'pchilik inson qo'shilib olish uchun va undan keyin boshlaymiz. Bugun men chatda sizlar yozadigan savollarga balkim javob qaytara olmasman. Buning uchun oldindan uzr so'rayman. Bugungi efirimiz va asnamnom mana shu vegetativ sosudiy stadiya va panicheskaya ataka mavzulariga bag'ishlangan bo'ladi. Bir minutgina vaqt beraylik. Ko'pchilik Telegramda men qatnashaman deb o'zimga yozib yuborgan edi. Shu uchun endi katta ehtimol bilan bu videomizni saqlanish qilib qoldiramiz Instagramda ham va YouTubega ham joylaymiz nasib bo'lsa. Shu uchun agar qatnasha olmaganlar bo'lsa, o'zlaringni qo'yib, yana men qatnasha olmadim deb ehtiroslarga berilish shart emas. Bemalol efirimizni YouTube'da hem ve Instagram'da hem görüşlerim mümkün bo'ladi. Demek başlayalımız. Bugünkü mavzuyumuz yana bir bora takrorlab o'taman. Bugünkü mavzuyumuz bu vegetativ tomir distoni. Biz hammamız yaxshi ko'rib, sevib, simptomlar deb ataydigan vegetativ tomir distoniga bag'ishlangan bo'ladi va vohima hujumi, panicheska ataka, vohima hujumiga o'sha qo'rquv, o'sha qaltirab qolish, skoriy chaqirishlar, vohima hujumi qilish. Mana shu ikkita eng asosiy, eng bazaviy muammolarga qaratilgan bo'ladi. Ko'pchiliklaring o'ylaysizlarki, bu vegetativ og'riqlar, mana shu simptomlar hozir sizlar bilan sразу kelishib olganimiz yaxshi. Simptomlar deb atamaymanda, vegetativ og'riqlar deyman. Çünkü simptomlar deyilmedi. Nevrotik buzuluş holatidagi sizdagi vegetativ og'riqlar ni siz nimagadir simptomlar deb ataysizlar. Hammalaring internetda. Sizlar yaxshi ko'rgan simptomlar va vohima hujumi, qo'rquv, qayergadir borolmaslik, ko'chaga chiqa olmaslik, qayergadir borgan vaqt chiqib ketish, tez yordam chaqirish, dorisiz ko'chaga chiqmaslik, dori ichib yurish, mana shu har doim sizlarning qo'rquvlaring da aslini olganda hech qanday bir seriozli muammo yo'q. Agar biz realni kasalliklarni oladigan bo'lsak, bu demak, infarkt, insult, boshqa yurak qon tomir kasalliklari, yurak yetishmovchiligi, saxr, koronavirus, rak kasalligi, anemiya kasalligi va gipertoniyaning qolgan turlari, 2-chi, 3-chi, 4-chi turlari, speed kasalligi va hokazo. Konechno juda ham seriozli muammo, juda ham seriozli kasalliklar bular. Inson bu kasalliklardan albatta juda aziyat chekishi mumkin, hattoki o'sha vafot etishgacha ham borishi mumkin. Agar bu kasalliklar bilan solishtiradigan bo'lsak, bizni nevrotik buzilish holatida uchrab turadigan vegetativ og'riqlarimiz va vohima hujumlarimizda hech qanday muammo yo'q. Vegetativ og'riqlar bizga hech qanday zarar keltira olmaydi. Agar biz
sog'lom bo'lsak, agar biz seriozni bir qanaqadir kasallik yoki xronistik seriozni bir qanaqadir kasalligimiz bo'lmasa, bizdagi bo'ladigan vahima hujumi va bizdagi bo'ladigan vegetativ og'riqlar aslini olganda bizga hech qanday zarar keltira olmaydi. Shuning uchun agar sizlar mana vegetativ og'riqlarim va vahima hujumim bu seriozni muammo deyotgan bo'lsangiz, men hozirdanoq sizlarni tinchlantirmoqchiman. Bu hech qanday seriozni muammo emas. İnternette juda ko'p joylarda ko'rayapman men hozir, daha mana televideniyada ham reklamada ko'rayapman, internetda ko'rayapman. Vegetasosudistik distoniyadan lechenie, panichka atakadan lechenie, vegetasosudistik distoniyadan qutqaraman, panichka atakadan qutqaraman deb yozib qo'ygan psixologlar ham bor, vrachlar ham bor. Va qanaqadir dorilarni reklama qiladigan reklamalar ham bor. Misol uchun tabletka от vegetasosudistik distoniyi rossiyskiy televideniyadan ko'rayapman yoki misol uchun Novopasit решает вегетативный нет xullas vegetativ og'riqlardan qutqaradi sizlarni Novopasit yoki boshqa dorilar deb reklamalarni juda ko'p ko'rayapman. Bugun sizlar bilan bir sir bilan bo'lishmoqchiman. Bilib qo'yinglar, hech qanday yer yuzida dori yo'qki, sizni vegetativ og'riqlardan va vahima hujumidan qutqaradigan yoki sizni vegetativ og'riqlaringizni davolaydigan yoki sizni vahima hujumingizni davolaydigan hech qanday dori yo'q bu yer yuzida. O'zbekistonda ham, Afg'onistonda ham, Amerikada ham, boshqa joyda ham, Italiyada ham hech qayerda yo'q. Nima deyishim mumkin? Yolg'onmi bu gaplar deyishlaring turgan gap. Bu gapga ham javob beraman. Aslini olganda bilasizlarmi, nima uchun biz vrachlarga borgan vaqtda, biz doktor nazoratiga borgan vaqtda bizga ko'proq ikkita diagnoz qo'yadi. Biz nabor shikoyatlar bilan boramiz. Voy, unaqa bo'ldi, voy, kecha unaqa bo'ldi, skoriga bordim, unaqa bo'ldi. Sizni chuqur tekshiruvdan o'tkazadi. Agar malakali vrach bo'lsa, malakali vrach bo'lmasa, sizni tekshiruvdan o'tkazmasdan o'zicha sizga diagnoz qo'yib, o'zicha sizga tinchlantiruvchi dorilar yozib berishi ham mumkin. Agar malakali vrach bo'lsa, albatta malakali vrach sizni birinchi navbatda o'sha analizlar va polnostyu metabsledvaniyadan o'tishga undaydi. Qanday med ko'rikdan o'tishni tavsiya qilgan bo'lardim men? Agar sizda mana shu vegetativ og'riqlar boshlanib qoldi, siz o'zingizda qanaqadir yomon hissiyot his qilyapsiz, siz qanaqadir qo'rquvlar girdobiga tushib qoldingiz. Demak, nima qilishimiz kerak? Birinchi navbatda o'zimizni tinchlantirish maqsadida biz borib polnostyu med ko'rikdan o'tib kelishimiz kerak. Agar misol uchun mana sport bilan shug'ullanishdan oldin aqlan sog'lom inson, sport bilan shug'ullanmagan inson sport bilan shug'ullanmoqchi bo'lsa, borib med ko'rikdan o'tadida terapevt bilan suhbat quradi misol uchun, kardiolog bilan. Men sport bilan shug'ullanmagan insonman, mana sport bilan shug'ullanmoqchiman, nima maslahat berasiz menga? Unga albatta kardiolog maslahat beradiki, misol uchun polnostyu kardiologik obserdivniya o'tkazadi, polnostyu misol uchun qon analizini topshirtiradi, gormon shitovetkani ko'radi. Qonda adrenalin gormonini ishlab chiqarishini ko'radi, undan tashqari davleniyani ko'radi, undan tashqari o'sha gemoglobinni ko'radi. Nabor meditsinskiy obserdivniyadan o'tkazgandan keyin, demak, agar sizda kasallik bo'lmasa, agar sizda seriozni bir qanaqadir kasallik bo'lmasa, lekin shikoyatlaringiz ko'p. Demak, bizda vrachlarimiz tushunib yetadiki, sizda o'sha simpatichniy nervni adel faollashgan. Kursimizni ikkinchi darsini men YouTube'ga qo'yganman. Albatta ko'ringlar hammalaring, sizlar uchun juda ham muhim dars u. Sizlarda simpatik nervni adel juda ham faollashganda, mana shu simpatik adel nerv sistema faollashgan sababli sizlarda har xil vegetativ og'riqlar, vegetativni nerv sistema juda ham kuchli ishlaydi va sizda har xil og'riqlar, yurak tez urishi, nafas siqilishi, mana shu bosh aylanishi, davleniye ko'tarilishi, mana shunday siz simptomlar, ya'ni vegetativ og'riqlarni his qilasiz. Bizni
vrachlarimiz именно sizni vegetativ og'riqlaringizni sal kamaytirish maqsadida sizni vegetativ nervli sistemangizga ta'sir qiladigan tinchlantiruvchi dori-darmonlar yozib berishadi. Juda ham ko'p holatlarda katta xatolik ketadi, glitsin dorisini yozib berishadi. Glitsin kecha men kurs oxirgi darsda va'da qilgandim, bugun esimdan chiqib ketdi. Men bugun sizlarning ko'z o'ngilaringizda 30 dona glitsin tabletkasini ichmoqchi edim. 30 dona. Men bilan konsultatsiyada ishtirok etayotgan juda ham ko'pchilik ishtirokchilar bor. Men bittagina glitsin tabletka ichsam uyquga ketaman, tinchlanmayman, qo'rqib turgan joyimda bitta glitsin tabletkasini ichsam yaxshi bo'lib qolaman degan insonlarga men bugun ko'rsatib bermoqchi edim. 30 dona glitsin tabletka ichib, 1,5 soat davomida sizlar bilan suhbatlashib, menga hech narsa bo'lmasligini ko'rsatib bermoqchi edim. Aslini olganda glitsin tvorogda, yong'oqda biz kunlik iste'mol qiladigan mahsulotlarda ortig'i bilan bor. Siz agar 5 dona yong'oq yesiz, 15 dona glitsin yeganda sizda mana shu glitsin moddasi sizning organizmingizga kiradi. 5 dona yong'oqdan 15 dona glitsinda bor o'sha aminokislotalar sizning organizmingizga tushadi. Biz tvorog, sut mahsulotlaridan juda ham ko'p o'sha glitsin aminokislotasini biz kun davomida juda ham ko'p o'zimizga qabul qilamiz o'sha taom orqali, sut mahsulotlari orqali, yong'oq. Shu uchun glitsin tabletkasi hech qanday tinchlantiruvchi xususiyatga ega emas. Glitsin tabletkani kim agar tinchlantiruvchi deb ichib yurgan bo'lsa, tinchlantiruvchi именно o'zidagi o'sha vahima hujumi va vegetativ og'riqlarni oldini oluvchi tabletka deb ichib yurgan bo'lsa, bugundan boshlab glitsin tabletkasini boshqa bir kasalman yoki bir boshqa bir qariyalarga berib yuborsalaring bo'ladi. Xohlasanglar tashlab yuboringlar. Sizga hech qanday yordami yo'q glitsin. Glitsinni o'ziga yarasha foydasi bor. Uni albatta mediklar hal qiladi. Demak, yana bir bor ta'kidlab o'taman. Nevrotik buzilish holatida uchraydigan juda ko'pchiliklaring xato qilasizlar. Nevrozni именно vegetativ distoniya va panicheska atakani sizlar nevroz deb ataysizlar. Yo'q. Bu ikkita katta muammo. Nevroz, ya'ni nevrotik buzilish atzella muammo va ikkilamchi muammo bu vegetativ og'riqlar va vahima hujumi. Shu uchun SSRda ham o'sha yoshligimizdan ham o'sha oldingi davrdan ham mediklar, ya'ni vrachlar siz nabor simptomlar bilan kelganingizda, misol uchun menda mana shunaqa, mana shunaqa, mana shunaqa shikoyat bo'lyapti deganlar endi malakali vrach sizni ko'rikdan o'tkazadi, med ko'rikdan. Sizda seriyozdan hech qanaqa kasallik topa olmaydi va sizga ikkita diagnozdan bittasini qo'yadi. Ikkalasi ham bir xil ma'noni anglatadi, faqat ikki xil talaffuz qilinadi. Birinchisi bu vegetasasudista distoniya, ikkinchisi bu neyrotsirkulyatorna distoniya. Ikkalasi ham bir xil narsa. Prosta ko'proq, misol uchun agar kardiologga siz borsangiz, kardiolog NCD qo'yib beradi. Neyrotsirkulyatorna distoniya deydi. Agar siz terapevtga yoki nevropatologga borsangiz, ko'proq sizga VSD qo'yib beradi. Vegetasasudista distoniya. Lekin ikkalasining ham ma'nosi bir xil, Bu nima degani? Demak, bizni hayotimizda shunaqa holatlar ro'y beradiki, biz demak, orzu qilgan niyatlarimizga erisha olmaymiz yoki biz o'z turmush o'rtog'imiz bilan kelishmagan holatda yashaymiz yoki biz kimdandir yoki o'z turmush o'rtog'imizdan yoki o'z aka-ukamizdan yoki bir qanaqadir o'rtog'imizdan misol uchun nimadir kutgan bo'lamiz va bu insonlar bizni kutganimizni bera olmaydi bizga. Biz kutgan natijalarni bera olmaydi bizga yoki biz o'zimiz xohlamagan hayotda yashaymiz. Misol uchun qanday misol qilib keltirsam bo'ladi. Mana men qora choy yaxshi ko'raman, lekin ko'k choy ichishga majburman. Chunki qora choy ichsam atrofdagilarim noto'g'ri tushunadi, qora choy yaxshi emas degan gap bor. Shuning uchun hammaga yoqish uchun men ko'k choy ichaman. Lekin aslini olganda meni qalbim qora choyni xohlaydi yoki misol uchun siz yoshligingizdan militsiya xodimi bo'lishni xohlamagansiz, lekin sizni ota-onangiz va qarindosh urug' aymoqlaringiz juda ham xohlagan sizni militsiya xodimi bo'lishingizni va siz militsiya xodimi bo'lish uchun misol uchun militsiyaviy akademiyaga o'qib chiqdingiz va endi ishlayapsiz qayerdadir. Lekin bu ish aslini olganda sizni ishingiz emas.
siz umuman boshqa ish bilan shug'ullanmoqchi bo'lgansiz, siz ashulachi bo'lmoqchi bo'lgansiz, yoki siz stomatolog bo'lmoqchi bo'lgansiz, yoki boshqa narsa bir duradgor bo'lmoqchi bo'lgansiz, yoki futbolist bo'lmoqchi bo'lgansiz. Lekin siz ota-onangizni xohishi, bu o'zingizni, boboyingizni xohishi bilan siz militsiya xodimisiz, lekin bu sizga aslini olganda bu sizning ishingiz emas. Siz o'z ishingizni yomon ko'rasiz, lekin noiloj moliyaviy o'zingizni boshqarish uchun ishga borib kelasiz. Lekin har safar ishga borganda shu formani ham kiyishni yoqtirmaysiz va o'z ishingizni yoqtirmaysiz. Bu uzoq vaqt davom etgandan keyin albatta sizda har safar ishga borgan vaqtda o'sha hissiyotlar bo'ladi. Noilojdan borasiz. Uf, iloji yo'q, shu endi oilik uchun boraman, endi iloji yo'q, oilamni boqish uchun kelyapman deb. Albatta bu holat uzoq vaqt davom etgandan keyin bu siz uchun albatta stress hisoblanadi. Bu holatlar uzoq vaqt davom etgandan keyin bu stresslar distress holatiga o'tadi. Bu distress holati bizda uzoq vaqt davom etgandan keyin distress degani bu davomli stress degani. Distress holati uzoq vaqt davom etgandan keyin bizda o'sha parasimpatik va simpatik nervni sistema bor. Bu haqida yana bir bora eslatib o'tayapman. Shu kursimizda ikkinchi darsini YouTube'ga joylaganman. Bepul, bemalol ko'ringlar. Epidan ignasigacha bor kuchim bilan chaynab berganman bu muammoni. Demak, parasimpatik va simpatik nervni sistema bor. Parasimpatik nervni sistema ko'proq bizni o'sha uxlayotgan vaqtda, bizni dam olayotgan vaqtda organizmimiz sekin o'zini xodiga ishlayotgan vaqtda javob beradigan nervni sistema va ikkinchisi simpatik nervni sistema. Bu ko'proq biz stress holatida bo'lgan vaqtda, biz sport bilan shug'ullanayotgan vaqtda yoki biz biror narsadan hayajonlanayotgan vaqtda, biror narsadan xavotirlanayotgan vaqtda aktiv bo'ladigan nervni sistema. Mana shunday qilib bizni kunlik stresslarimiz, demak, distress holatiga o'tib ketgandan keyin bizni organizmimiz tushunmay qoladi. Qaysi vaqtda biz stress holatini his qilyapmiz, qaysi vaqtda stress holatini his qilmayapmiz. Mana shu uchun ertalabdan kechgacha bizda ko'proq o'sha simpatik nervni sistema faollashib qoladi. Bu organizmdagi nervni sistemadagi ziboy deyiladi-da. Shu uchun bizda uyqusizlik, bizda o'sha appetit yo'qolishi, bizda yurak tez urishi, davleniya ko'tarilishi, bosh og'rishi kuzatila boshlaydi. Aslini olganda bu bosh og'rishi, bu davleniya ko'tarilishi, bu yurak tez urishi, bu qo'llar terlashi, bu nafas yetishmaslik va bu ko'krak qafasidagi qanaqadir sanchiqlar va og'riqlar bizga hech qanday zarar keltira olmaydi. Bu sog'lom insonni organizmidagi proyavleniyalar hisoblanadi. Mana misol uchun hammalaring qachondir ekzamenga kirgansizlar, misol uchun prova olishga yoki o'qishga topshirgansizlar, misol uchun o'qishga kirishga ekzamenga kirgansizlar. Mana shu vaqtda sizlarda qanaqadir hayajonlanish, yigitlar uylangan, misol uchun to'y kuni yoki qizlarimiz misol uchun turmushga chiqqan o'sha kunlari sizlarda hayajon, qo'llar terlashi, o'sha qanaqadir siqilishlar, qisilishlar, sanchiqlar bo'lgan. Lekin sizlar bu holatga e'tibor qaratmagansizlar. Sizlar bu holatga e'tibor qaratmagansizlar, o'zlaringizga tushuntirib bergansizlar. Hozir men to'yim bo'lyapti yoki hozir men ekzamen topshiryapman, shu uchun hayajonlanyapman. Bo'ldi, hozir o'qishga kiraman yoki bo'ldi, nima deydi, to'yim o'tadi, hammasi yaxshi bo'ladi, bo'ldi. Undan keyin o'tib ketadi bu holatim. Bu hayajonim o'tib ketadi, bo'ldi, hammasi yaxshi bo'ladi. Bu holatni o'zlaringizga tushuntirib bera olasizlar. Lekin mana shu xavotirli holatda va mana shu stressli holatda siz ancha vaqtdan beri yashab yuribsiz va yo ishda bo'lasiz, yo uyda bo'lasiz, yo uyquda bo'lasiz, yo gaz plita oldida ovqat tayyorlayotgan bo'lasiz yoki yosh bola tarbiyasi bilan shug'ullanayotgan bo'lasiz yoki ko'chada bo'lasiz yoki liftda bo'lasiz yoki poyezdda bo'lasiz yoki samolyotda bo'lasiz yoki boshqa qayerdadir bo'lasiz va sizda o'sha simpatik nervni atdel faollashadi, simpatik nervni sistema faollashadi va tabiiy ravishda sizda o'sha qo'llar terlashi, ko'krak qafasidagi qisilishlar, sanchiqlar, siqilishlar, bosh og'rishi, bosh aylanishi, davleniya ko'tarilishi, yurak tez urishi kuzatiladi. Va albatta siz o'sha holatda o'zingizdagi, o'zingizning organizmingizdagi holatni o'zingizga tushuntirib bera olmaysiz
va birinchi navbatda katta xatolikka yo'l qo'yasiz. Hozir menda qandaydir organizm bilan bog'liq muammo ketyapti. Men hozir yiqilaman, o'lib qolaman, yuragimga biror narsa bo'lib qoladi degan fikrni miyaga ko'rsatasiz. Miya albatta siz ko'rsatgan fikrdan juda ham qo'rqadi, chunki miya bizni miyamizning eng asosiy funksiyalaridan biri bu bizni hayotimizni saqlab qolish. Shu uchun biz ko'rsatgan obraz infarkt, insult, devona bo'lib qolish, yiqilib qolish, atrof muhit hozir o'lib qolsam yoki yiqilib qolsam yoki devona bo'lib qolsam men haqimda nima deb o'ylaydi, sharmanda bo'laman degan qo'rquvni biz miyaga ko'rsatsak, miyada demak, gipotalamus degan narsa bor, u aktivlashadi-da, o'sha adrenalin moddasini ishlab chiqarish uchun bizni nadpochniklarimiz bu narsani yana bir bor eslatib o'taman, bu narsalarni hammasini ko'rsatib rasmlar orqali ko'rsatib o'tganman. Nadpochniklarimizga adrenalin gormonini ishlab chiqarishga, demak, buyruq beradi. Bizni nadpochniklarimiz adrenalin gormonini ishlab chiqaradi va bizda o'sha kuchli qo'rquv, hozir o'lib qolaman degan qo'rquv, xuddi mana shu oshqozon tomonidan biror narsa ko'tarilib kelib qolsa, tomoqqa tiqilib qoladi-da, mana nafasim yetmay qolib o'lib qolaman, yoki hozir mana boshim portlab ketadi, yoki hozir mana yuragim tez urayapti, portlab ketadi deydigan kuchli qo'rquvga tushamiz-da. Demak, skori chaqirishga harakat qilamiz yoki mashinamiz bo'lsa, menga o'xshab, menda birinchi marta shunday bo'lgan, kardiologiga qarab yo'l olamiz, tez yordamga qarab yo'l olamiz yoki oldimizdagi insonlarga menda hozir qanaqadir pristup ketyapti, iltimos menga yordam beringlar, tez yordam chaqiringlar deb qo'rqa boshlaymiz. Mana bundan keyin bizda juda bir katta muammo shakllanadi. Mana shu birinchi marta siz mana shu vegetativ og'riqlarni his qilib, o'zingizni vegetativ og'rig'ingizni bu yaqinlashib kelayotgan yurak pristupi yoki yaqinlashib kelayotgan qanaqadir o'lim holati deb ko'rsatganingizdan keyin bu holatdan albatta qo'rqasiz-da. Bu holatdan qutulib qolish uchun nimadir qilasiz, yoki tez yordam chaqirasiz, yoki tez yordamga o'zingiz borasiz, yoki kardiologiyaga borasiz, yoki suv ichasiz, yoki dori ichasiz, yoki kimdandir yordam so'raysiz, yoki yugurib qayergadir ketasiz. Imindan mana shu holatda siz imindan nima harakat amalga oshirganmisiz, mana shu harakat meni qutqarib qoldi deb o'ylaysiz va sizni miyangiz bu narsani 100% muhrlaydi. Ana undan keyin ertasi kundan boshlab siz bu holat qaytarilishidan juda ham qo'rqasiz, chunki siz ishonasizki, kecha bo'lib o'tgan voqea bu qanaqadir pristup edi. O'lib qolishimga ozgina qoldi. Ozgina bo'lsa edi o'lib ketadim. Ozgina qoldi. Baxtim bor ekan, omadim bor ekan, men o'lmay qoldim deb o'zlaringni ishontirasizlar-da. Mana shu kundan boshlab kechagi bo'lgan sizlardagi holat qaytarilishini juda ham xohlamaysizlar va juda ham qo'rqasizlar. Ana undan keyin sizlarda ozginagina organizmda sal bir qanaqadir bir sanchiq yoki og'riq yoki bir tushunarsiz holat yuz berdimi? Bo'ldi, sizlar o'zlaringa o'zlaring yana o'sha infarkt, insult, devona bo'lib qolish, bosh aylanish, mana shu yomon holatlarni tasavvur qila boshlaysizlar-da, o'zlaringni o'zlaring qo'rqitishda davom etasizlar. Bu ham o'ziga yarasha katta muammo, chunki nimaga? Sizda birinchi marta bu holat bo'ldi. Siz nimadir harakat amalga oshirib, o'zingizni, hayotingizni qutqarib qoldingiz. Siz bu narsaga ishonasiz. Aslini olganda, sizni hayotingizda hech narsa bo'lmagan edi va sizni harakatingiz hech narsa qilgani yo'q. Ikkinchi marta ham bu holat yuz beradi sizda, yana siz qo'rqasiz, yana dori ichasiz, yana tez yordam chaqirasiz. Uchinchi marta ham bu holat bo'ladi. Albatta biz nimadir bo'lishini xohlamasdan, nimadandir qo'rqib, yo'q, menda bo'lmasa, menda bo'lmasin deb yursak, obligatsiyana bu holat bizda bo'ladi. Bu narsani hammalaring bilasizlar, bu fizika qonuni. Biz nimani o'zimizdan ko'proq yetarsak, bu narsa shuncha bizga yaqinroq keladi. Shu uchun, oh, kechagidek pristup qaytarilmasin-da, oh, kechagidek bo'lmasin-da deb yursak, albatta bu holat bizni quvib yetadi va albatta bu holat bizni asabimizga tegadi. Shu uchun 3, 4, 5 marta bu holat ro'y bergandan keyin bu odat tusiga kiradi. Odat tusiga kiradi va bizni miyamiz eslab qoladi. Mana shu, demak, vegetativ og'riqlar bizni yoki infarkt, yoki insult, yoki juda bir seriozni qanaqadir o'lim holatiga olib kelishi mumkin deb biz shu narsaga ishonamiz va bizni miyamiz odatlanib qoladi. Stimul reaksiya podkrepleniya degan narsa bor, bu kognitivna povedenческая психотерапияда stimul reaksiya podkrepleniya deyiladi. Stimul
organizmimizdagi og'riqlar yoki qanaqadir joylar. Misol uchun sizlarda hammalaringda ro'y bergan misol uchun qayergadir borgan vaqtlaring, misol sartaroshga borasizlarmi yoki boshqa joyga borasizlarmi, misol uchun qaysidir magazinga borasizlarmi, o'sha joyda sizlarda qanaqadir qo'rquv, qanaqadir og'riq bo'lgan, sizlar qo'rqqansizlar, u joydan chiqib ketgansizlar bo'ldi. Miya eslab qolgan, qaytadan o'sha joyga borsanglar bo'ldi, sizlarda yana o'sha og'riq va yana o'sha yomon fikrlar kelaveradi. Hozir o'tgan safargidek bo'ladi, o'tgan safargidek bo'ladi, o'tgan safargidek bo'ladi. Shuning uchun stimul qanaqadir joylar yoki vegetativ og'riqlar. Bu stimul degan narsa, stimul. Bundan keyin biz mana shu biz o'zimiz qo'rqadigan joylarga borsak yoki organizmimizda qanaqadir bir tushunarsiz holat, organizm soatda ishlamaydi-ku, issiq jonni istimasi bo'ladi. Qayerdadir bir sanchiq bo'ladi, qayerdadir tortishish bo'ladi, qayerdadir uyushish bo'ladi, qayerdadir qichish bo'ladi, qayerdadir qizish bo'ladi, qayerdadir yaxlash bo'ladi. Siz bu narsalarga hech qachon e'tibor qaratmagansiz. Oldin ham sizda sanchiq bo'lgan, qichish bo'lgan, qizish bo'lgan, yaxlash bo'lgan. Siz bu narsalarga hech bir bunaqa e'tibor qaratmagansiz. Lekin siz nimaga bu narsalarga qattiq e'tibor qaratishni boshladingiz? Chunki siz o'zingizga 1-chi, 2-chi, 3-chi, 4-chi, 5-chi marta imindan mana shu holatlarni hozir infarkt, insult, boshqa balo-battar deb o'zingizga eng qo'rqinchli narsalarni ko'rsatib, shu narsalarga ishonmaysiz. Shuning uchun sizda miyangiz bu narsa opasnligini biladi va opasnligiga odatlanib qolgan, chunki siz ishontirgansiz bu opasni holat deb. Va har safar sizda vegetativ og'riqcha, ozginagina vegetativ og'riqcha bo'lsa, yoki eminan sizda vegetativ og'riqli bo'lgan joylar yoki vahima hujumi bo'lgan joylarga borgan vaqtingizda sizda sразу reaksiya, yomon fikrlar, qoch, ket, hozir yana o'lib qolasan, hozir hammani oldida yiqilib qolasan deb sizda sразу bu ko'zlarni oldida shuvalish, boshlar aylanishi, nafas tiqilganday bo'lishi bo'ladi va podkrepleniya nima qilamiz? Biz yoki dori ichib boramiz o'zimiz bilan va yana dori ichamiz yoki chiqib qochib ketamiz yoki tez yordamga telefon qilamiz yoki kimdandir bizga yordam berishni talab qilamiz, iltimos qilamiz yoki chiqib ketamiz, bo'ldi men bu joyga boshqa qaytib kelmayman deb nimadir amalga oshiramizki, o'zimizcha o'ylaymiz, hozirgi menda bo'layotgan holatdan men o'zimni qandaydir saqlayapman deb. Lekin aslini olganda biz juda ham katta o'yinga kirib ketayotganimizni bilmaymiz. Bu odatlarga aylangandan keyin bu narsa bizni uzoq yillar davomida qamrab oladi va har safar bizda salgina vegetativ og'riq bo'lsa, miyaga o'sha bo'ldi. O'sha 1-5 marta birinchi sizda vahima hujumi bo'lgan vaqtda nimani o'ylagan bo'lsangiz, o'sha narsalar kelaveradi. Hozir unaqa bo'ladi, hozir bunaqa bo'ladi deb. Lekin har kun siz med ko'rikdan o'tasiz. Siz sizga har kardiolog ham, boshqa vrach ham sizga aytadi, "Sanda hech qanday kasallik yo'q, bo'ldi, mana toza hammasi." desa ham siz hech qachon ularning gapiga quloq solmaysiz va ularning gapiga ishonmaysiz, chunki siz o'zingizni o'zingiz o'sha ishontirib bo'lgansiz. Apasnis borligiga mani hech kim tushunmaydi, manda qandaydir muammo bor, baribir bu narsa bo'layapti manda deb. Ana shu uchun biz mana shundan boshlab uzoq yillar davomida mana shu muammo girdobiga tushib qolamiz. Endi bugungi darsimiz tushunarli bo'layaptimi? Agar tushunarli bo'layotgan bo'lsa, plus yozib yuboringlar, plus qo'yib yuboringlar chatga iltimos. Yaxshi. Yaxshi, tushunarli. Tushunarli. Demak, aslini olganda bizni xato qilishimizga bizni vrachlarimiz ham juda ham sababchi deb o'ylayman, chunki birinchi inson o'zida mana shunaqa og'riqlar his qilganda va vahima hujumini his qilganda albatta najot izlab, yordam istab vrachlar oldiga boradi. Vrachlarimiz o'z boshimchalik qilmasdan, bizni o'sha asabdan davolashga harakat qilmasdan, bizga tinchlantiruvchi dorilar yozib berishga harakat qilmasdan, to'g'risini aytib, tan olib, siz mani kasalim emassiz, sizga ko'proq psixoterapevt yoki psixolog xizmati va yordami zarur deb bizni to'g'ri yo'naltirishga qo'yib yuborish kerak. Lekin to'g'ri yo'naltirishga qo'yib yuborishmaydi va biz uzoq vaqtlar davomida
mana shu organizmga sho'ng'ib, organizmdan kasal qadarishga tushib ketamiz. Mana shu joyida yana bir juda ham muhim holat esimga tushib ketdi. Biz 1-chi, 2-chi, 3-chi, 4-chi, 5-chi marta o'zimizda mana shu bunday holatlar his qilib, vahima hujumi his qilganimizdan keyin bizni organizmimizda qanaqadir kasallik bor, lekin vrachlar topib bera olmayapti deb internetga sho'ng'ib, Google'dan har xil bo'lgan bo'lmagan narsani o'qib, har xil bo'lgan bo'lmagan narsani eshitib, har xil bo'lgan bo'lmagan narsani YouTube'dan ko'rib, juda ham ko'p musor, juda ham ko'p kerksiz informatsiya yig'ib tashlaymiz. Ana shu informatsiya siz yig'ib tashlagan informatsiyadan 100% dan 5% to'g'ridir. Qolgan 95% noto'g'ri. Internetda berib boriladigan informatsiyalar juda ham ko'pi noto'g'ri. Shuning uchun hozir sizlarda bir eksperiment o'tkazib ko'raylik. Kecha darsimizda bo'lgan eksperiment bu. Hozir men savol beraman, iltimos sizlardan chatga yozinglar javobini. Sinxafrazatrondan qo'rqasizlarmi? Sinxafrazatrondan qo'rqasizlarmi? Sinxafrazatron. Ha yoki yo'q. Javob beringlar iltimos. Sinxafrazatron. Nima u deb yozishyapti. Men juda ham ko'pchilik insonlar bilan yakamayakka shug'ullangan vaqtimda sinxafrazatrondan qo'rqasizlarmi degan vaqtimda nima u deb javob berishadi. Mana shu joyi men uchun juda ham muhim. Yaxshi ham ha yoki yo'q deb javob bermadinglar. Yaxshi ham u nima deb yozayapsizlar. Men sizlardan mana shu javobni kutgan edim. Chunki qaranglar. Sizlar bilmaydigan narsadan qo'rqishlaring mumkin emas. Sinxafrazatrondan qo'rqasizlarmi deyman bu fizika da fizika fanida ishlatiladigan ibora xullas. Nimaligini aytib o'tirmayman, bu bizga hozir darsimiz hech qanday aloqasi yo'q. Sinxafrazatron so'zi bu fizikada ishlatiladigan so'z. Nima u deb yozayapsizlar? Chunki sizlar bilmaysizlar sinxafrazatron nimaligini. Lekin hozir infarktdan qo'rqasizlarmi yoki insultdan qo'rqasizlarmi desam, hammalaring ha deb javob berasizlar. Chunki hammalaring infarkt, insult nimaligini bilasizlar. Yoki qayerdadir o'qigansizlar yoki buvilaring, bobolaringda shunaqa muammo bo'lgandir sog'ligida yoki qo'shnilaringda yoki ko'zlaringni oldida kimdadir shunaqa muammo bo'lgandir. Sizlar bu so'zlar haqida tushunchaga egasizlar. Mana shu uchun sizlarda vahima hujumi qayerdan yuz beradi? Hozir men bitta gap aytaman, hammamiz qaytaramiz shu gapni. Vahima hujumi bu har doim manda bo'ladigan holatni hozir o'lim holati degan taqdirimda vahima hujumi ro'y beradi manda. Vahima hujumi o'zidan o'zi kelib qoladigan narsa emas. Vahima hujumi bo'lish uchun biz hozir men o'lib, hozir men biror nima bo'lib qolsam, hech kim yordam bera olmaydi, men uzoqdaman. Mashinada bir o'zim. Ay, dorim qolib ketdi. Hozir menga biror nima bo'lib qolsa, to'g'ri tez yordam kelguncha o'lib qolsam, o'lib qolaman desanglar, sizlarda vahima hujumi ro'y beradi. Shu uchun agar sizlarda mana shu vegetativ og'riqlar bo'lganda, sinxafrazatron nima ekan deb o'ylasanglar, sizlar hech qachon qo'rqmaysizlar. Chunki siz sinxafrazatron haqida hech narsa, hech qanday ma'lumotga ega emassizlar. Ana shuning uchun nima uchun sizlar vahima hujumi his qilasizlar har safar? Chunki har safar o'zlaringda bo'ladigan vegetativ og'riqlarni yo o'lim, yo infarkt, yo insult, yo hozir portlab ketaman, yo o'lib qolaman, yoki parchalanib ketaman deb juda bir qo'rqinchli kartina o'zlaringa ko'rsatasizlar. Albatta bu kartinadan qo'rqasizlar. Mana hozir o'tirgan holatlaringda hozir yonib ketadi, pajar bo'lib ketadi, hozir unaqa bo'ladi, bunaqa bo'ladi deb o'ylasanglar, sizlarda birdan qo'llar yaxlab, terlab, qanaqadir siqilish, qisilish paydo bo'ladi. Chunki miyani ko'zi yo'q. Biz miyaga obrazlar orqali nima ko'rsatsa, o'shani his qiladi va bizni hayotimizni saqlab qolish uchun bizni organizmimizda adrenalin gormoni bor. O'sha adrenalin gormoniga ruxsat beradi. Ishlagin, davay. Adrenalin gormoni bizni hayotimizni saqlab qolish uchun beriladigan gormon. Adrenalin gormoni ishlab turgan vaqtda biz yugurgimiz keladi, biz yordam chaqirgimiz keladi, biz baqirgimiz keladi, yordam beringlar deb. Chunki biz adrenalin gormonini his qilgan vaqtimizda bizda o'sha o'z hayotimizni saqlab qolish uchun jamiki qo'limizdan kelgan ishlarni amalga oshirish uchun biz mana shu adrenalin gormoni berilganmiz deydi.
Ana shu uchun bundan keyin vahima hujumi his qilayotgan vaqtlaringda o'zlaringa o'zlaring savol beringlar. Agar sizlarda vahima bo'layotgan vaqtda men hozir nimadan qo'rqayapman? Nimadan qo'rqayapman? Javob o'zini uzoq kuttirib qo'ymaydi. Javob sraz aytadi. Hozir men o'lib qolishdan qo'rqayapman. Hozir men devona bo'lib qolishdan qo'rqayapman. Hozir men infarktdan qo'rqayapman, insultdan qo'rqayapman. Agar xuddi men hozir sen xafrazatron so'zini o'rnida agar sizlar infarkt so'zini umuman tushunmaganlaringda infarktdan qo'rqasizlarmi desam, nima u deb menga javob qaytargan bo'lar dedilar. Yosh bolaga mana hozir 10 yoshgacha, 10 yoshgacha bironta bolaga infarktdan qo'rqasanmi deb savol beringlar. O'zlaringning farzandlaring bordir, jiyanlaring bordir, qo'shnilaring bordir. Nima u deb javob beradi? Bilmaydi u, tushunmaydi u bola. U bola sizlarga o'xshab katta bo'lgandan keyin unisini munisini eshitib, ko'rib, u infarktdan vafot etgan ekan, bu unaqa bo'lgan ekan deb informatsiya yig'ib, Google'dan bu narsani o'qib, YouTube'dan bu narsani ko'rgandan keyin, qo'rqaman, конечно, deydi. Shuning uchun sizlar qo'rqadigan narsa aslini olganda bu faqatgina sizlarning obrazlaringiz. Hozir unaqa bo'lib qoladi, hozir unaqa bo'lib qoladi deb. Vegetativ og'riqlar qayerdan paydo bo'ladi? Vegetativ og'riqlar. Hammalaring xohlaysizlar vegetativ og'riqlardan qutulishni. Mana shu muammom shu ancha og'riqdan qutulsa edim bo'ldi deysizlar. Men ham 4 yil, 5 yilmi, 4 yilmi shu holatda yurganman, 5 yil. 5 yil ana shu og'riqdan qutulsam bo'ldi dedim, keyin yashashni boshlardim deb yurardim. Bugun darsi spokoyno olib boraman, bugungi leksiyamni spokoyno olib boraman degandim, lekin yo'q, o'zi men shunaqa insonman, tabiatanman, shu hissiyotlarga berilib olib boraman darslarni, oddiy spokoyno olib borolmas ekanman. Shuning uchun 5 yil mana shu xato qilib yurganman, mana shu og'riqlarim tugab ketsa, mana shu og'riqlarim tezroq ketsa edi, men demak hayotni yangitdan boshlab, o'sha yangi hayotni boshlagan bo'lardim. Shu og'riqlar meni qo'ymayapti, mana shu bezovtalik meni tinch qo'ymayapti deb yurardim. Bugun sizlarga bir katta sekretni aytaman, sizlarning og'riqlaring hech qachon ketmaydi. Hozir qo'rqib ketmanglar, voy men bo'ldi bu og'riqlar bilan bir umr yasharkanman deb, yo'q. Nima uchun ketmaydi bu og'riqlar? Chunki bu og'riqlar sizlarning hissiyotlaringizga bog'liq. Sizlarning hissiyotlaringizga bog'liq. Mana misol uchun biz asabiylashganda yoki biz o'sha xafa bo'lganda yoki biz g'azab hissini his qilganimizda yoki biz o'sha biz kimdandir nimadir kutganmiz va o'sha kutganimizni ololmaganimizda biz asabiylashamiz. Bizda g'azab hissiyoti uyg'onadi, biz xafa bo'lamiz kimdandir. Bizda o'sha ichki nizo kelib chiqadi. Biz o'sha muammoni qanday hal qilishni bilmaymiz va hissiyotlarga berilamiz. Bu hissiyotlar bizda vegetativ og'riqlarni keltirib chiqaradi. Shuning uchun biz qandaydir yo'l bilan bu vegetativ og'riqlardan hech qanday qutula olmaymiz. Vegetativ og'riqlardan qanday qutulishning yo'li bor. Misol uchun, vegetativ og'riqlardan qutulsa bo'ladigan videolarim bor. Savol berishlaring mumkin. Bu videolar bo'lmasa nima haqida deb savol berishlaring mumkin. Vegetativ og'riqlar sizlarni hech qachon tark etmaydi. Agar o'sha eski hayotlaringda yashayotgan bo'lsangiz, agar o'sha eski hissiyotlaringiz bilan yashayotgan bo'lsangiz, sizlarni vegetativ og'riqlar hech qachon tark etmaydi. Vegetativ og'riqlar bilan kelishsa bo'ladi. Vegetativ og'riqlar bilan do'st kirishsa bo'ladi. Qanday qilib? Misol uchun, men hozir sizlarga tushuntirib berayman. Vegetativ og'riq degani bu sog'lom, normal reaksiya degani. Sog'lom. Lekin sizlar vegetativ og'riqni infarkt, insult, o'lim holati deb miyaga ko'rsatgansizlar juda ko'p marta va bu sizlarga odat tusiga aylangan. Ana endi mana shu odatdan, mana shu vegetativ og'riqlardan qo'rqish odatidan qutulmoqchi bo'lsangiz, sizlarda vegetativ og'riq bo'lgan vaqtda sizlar miyaga infarkt, insultni ko'rsatmasliklaring kerak-da, sizlar hey deb musiqani qo'yib raqsga tushishlaring kerak, mazza qilib qaysidir yaxshi ko'rgan taomlaringni yeyishlaring kerak. Pofigu menga manda bo'ladigan og'riq qilib mazza qilib o'zlaring xohlagan ishlar bilan shug'ullanishlaring kerak. Sizlarga hech qanday zarar keltira olmaydi bu vegetativ og'riqlar.
Vegetativ og'riqlar qanday zarar keltirishi mumkin sizga va sizning vahima hujumingiz qanday zarar keltirishi mumkin? Agar siz 65-70 yoshdan baland yoshda bo'lsangiz yoki sizda qandaydir seriozni bir kasallik bo'lsa, seriozni kasallik bo'lsa insonda yurak qon tomirda yoki boshqa organlarda qanaqadir kasalliklar bo'lsa, insonda o'sha hissiyotlarni juda ham jilovlab yurish kerak, chunki har qanday hissiyot insonda o'sha abstreniya berishi mumkin, har qanday hissiyot insonda o'sha ayanchli holatgacha ham olib kelib qo'yishi mumkin. Xursand bo'lishdan ham, xafa bo'lishdan ham. Shuning uchun ham imini kasalmand insonlarga juda xursand bo'lish ham mumkin emas va juda xafa bo'lib, o'ksinib, juda asabiylashish ham mumkin emas. Agar sizda hech qanday seriozni aytib o'tayapman, oddiy kasal emas, seriozni kasal bo'lmasa, demak, kunida 100 marta vahima hujumi his qilmaysizmi? Kunida o'sha ertalabdan kechgacha o'sha vegetativ og'riqlar deb yurmaysizmi? Sizga hech qanday zarar keltira olmaydi. Shuning uchun men sizlarga nimani o'rgatmoqchiman? Har safar vegetativ og'riqlar bo'layotgan vaqtda o'zlaringa aytinglar. Hozir men miyamga nima ko'rsatayapman? Agar miyamga yana o'sha o'lim, sharmanda bo'lish, yiqilish, infarkt, insult, mana shu narsalarni ko'rsatayotgan bo'lsam, albatta men vahima hujumi his qilaman va albatta men bu holatim meni bezovta qiladi. Agar menda bo'ladigan og'riqlar, misol uchun sport bilan shug'ullanadigan insonlar agar bo'lsa ichimizda hozir, yozishlaringizni men juda ham xohlardim. Sport bilan shug'ullanayotgan vaqt, tasavvur qiling, siz shtanga ko'tarayapsiz va sizda ko'krak qafasida qanaqadir og'riq bo'lyapti. Siz hech qachon bu og'riqdan qo'rqmaysiz, chunki bilasiz, shtanga ko'targan vaqtda mushaklar ishlashni boshlaydi. Demak, bizda o'sha yurak tez urishni boshlaydi va bizda har xil og'riqlar paydo bo'ladi. Naborot, bu og'riqlar bizga yoqadi o'sha vaqtda. Chunki biz bu og'riqlarni hozir zo'r bo'lyapti, hozir mushaklarim zo'r bo'lyapti deb o'zimizga o'zimiz ko'rsatamiz. Xuddi shunday og'riqlarni biz uyda o'tirgan vaqtda his qilgan vaqtimiz yoki prosta mashinada ketayotgan vaqtda his qilgan vaqtimizda yoki ishda o'tirgan vaqtda biz o'zimizga nimalarni prestavlyat qilamiz? Oy, bilay, hozir infarkt, insult, pizdes, hey deb. Ana shundan biz qo'rqamiz. Ana shuning uchun har safar bizda vegetativ og'riqlar bo'lgan vaqtda yoki yomon yopishqoq fikrlar bo'lgan vaqtda hozir o'lib qolasan yoki hozir unaqa bo'ladi, senga hech kim yordam bera olmaydi, kimga qo'ng'iroq qilasan degan yopishqoq fikrlar bo'lgan vaqtda har safar biz mana shu fikrlarni ustidan kulishimiz kerak. Bu bizning odatlarimiz. Yosh bolalarda ham odatlar bo'ladi-ku. Hammada yomon odatlar bo'ladi-ku, har xil yomon odatlar, bizga kerak emas odatlar. Bu odatlar, biz odatlar ustidan kulishimiz kerak. Biz odatlarni yerga urib tashlashimiz kerak. Mana bozorga borsak, telefon, misol uchun, telefon necha pul deymiz? 500 ming desa, yo'q, qimmat, 250 ming beraman deymiz, to'g'rimi? Teng yarmidan uramiz. Endi telefon deb misol keltirdim, boshqa narsa, kiyim misol uchun. Bitta jinsi necha pul deysizlar? 400 ming desa, qanaq 400 ming deyonamsan, 200 ming beraman deysizlar sotuvchiga, to'g'rimi? Tovarini yerga urib tashlaysizlar. Xuddi shunday sizlarga keladigan yomon fikrni va o'sha vegetativ og'riqni yerga urib tashlaysizlar. Bir tinga qimmatsa nima qila olasan? Qilqani ko'rsatqani menga deb o'tiringlar qani. Bir marta o'zlaringdan o'zlaring jahllaring chiqsin. O'sha qo'rquv bo'lgan vaqtda o'zlaringga o'zlaring bir asabiylashinglar. Bir jahllaring chiqsin o'zlaringga o'zlaring. Qani matonat? Qani g'urur? Nima bo'lsa bo'lsin, shu safar chidab beraman deb noto'g'ri aytdim. Chidash kerak emas. Naborot ustidan kulish kerak. Kulish kerak. Mani odatcham deb. Yoshlikdan hammalaring, yoshliklaringdan yomon odatlaring bo'lgan. To'g'rimi? Bo'lgan. Hammada har xil odatlar bo'lgan. Kimdir lekin odatlarni tashlab ketadi, kimdir tashlay olmaydi. Odatlarni tashlash uchun iroda kerak insonga. Ichki kuch kerak. Biz nimanidir o'rganib, qanaqadir videoni ko'rib, o'zimizning odatlarimizdan hech qachon qutula olmaymiz. Biz o'z odatlarimizdan faqatgina qachon qutula olamiz? Faqatgina yangi harakat. Men qora choy yaxshi ko'raman. Ko'k choy.
ichishim kerak deb o'ylayman. Chunki qora choy unaqa bo'ladi, bunaqa bo'ladi, davleniyani ko'taradi degan menda qo'rquv bor. Bu odat tusiga kirib qolganman menda. Har doim piyolada qora choy ko'rgan vaqtimda qo'rqaman, voy hozir yomon bo'ladi, davleniyam ko'tarilib ketadi. Nima qilishim kerakman? Yangi bu yomon odatdan qutulmoqchi bo'lsam, mana shuni yopishqoq fikrdan qutulmoqchi bo'lsam, nima qilishim kerak? Har safar menga ko'k choy suzib berishganda, men ichmayman ko'k choyni, qora choy suzib beringlar deyishim kerak. To'g'ri, bitta holat bor. Qora choy suzib bergandan keyin miya odatga ko'ra sizlarga yomon fikrlar bilan ataka qilishni boshlaydi. Qora choyni ichma, hozir davleniyang ko'tarilib ketadi. A davleniyang ko'tarilib ketsa, insult bo'lib qolasan, infarkt bo'lib qolasan deb bizga yomon fikrlar bilan ataka qilishni boshlaydi. Biz nima qilishimiz kerak shu holatda? Qani, bir piyola ichay qani? Qani qanday? Qanday bo'lar ekan? Qani bir ko'rsatinglar qani? Nima deganlaring o'zi infarkt? Nima deganlaring o'zi insult? Qani bir bo'lsin qani? Shuncha vaqt bo'lmagan, shu safar bo'lsin qani, bir ko'raylik qani deb hazillashib, o'zlaringa sho'ng'imagan holatda kimdir bilan gaplashib o'tirgan bo'lsanglar, suhbatni davom ettiringlar, sartaroshxonada o'tirgan bo'lsanglar, bemalol soch soqollarni oldiringlar, qimirlamanglar joylaringdan. Davay bo'lsa nima bo'lsa bo'lsin, davay men oxirigacha o'tiraman. Bilaman bu odatlarim hozir menga har xil qo'rquvlarni jo'natadi. Odatcha qani? Bugun nima deb meni qo'rqitasiz? Sen xafrazatron deb qo'rqitasizmi? Nima deb savol beringlar o'zlaringning odatlaringga. Bilasizlarmi? Ko'pchilik boshlanishda men videolarni olib borganimda ko'pchilik menga siz videolarda so'kinasiz, siz videolarda har xil nojo'ya gaplar gapirasiz, psixolog unaqa bo'lmasligi kerak degan bilimdorlar menga aql o'rgatganda, shunaqa insonlar bo'lgan. Bilasizlarmi, bilib qo'yinglar, hech qachon nevrozlar mavzusida seriozni yuz bilan gapirib bo'lmaydi. Seriozni yuz bilan gapirsangiz va juda adabiy tilda, juda bir qanaqadir meditsinskiy terminlar bilan gapirsangiz sizni eshitayotgan odam hech narsani tushunmaydi. Chunki sizni eshitayotgan inson o'zini organizmiga shunchalik sho'ng'igan bo'ladi, u sizdan eshitayotgan informatsiyani 50%ini olsa, 50%ini olmaydi. Chunki sanchida deb o'tiradi u inson. Faqatgina mana shu taktika orqali sizlarda qayerdadir kulgu, qayerdadir bir qanaqadir hissiyotlar bilan men eminna sizlarga o'sha berayotgan informatsiyamni miyalaringa joylab berishga harakat qilaman. Bu meni nima deydi o'sha shaxsiy o'zimni metodim hisoblanadi. Shuning uchun qayerdadir kulasizlar, qayerdadir yig'laysizlar, meni kursimda qatnashayotgan ishtirokchilar juda ham yaxshi biladi. Qayerdadir kulasizlar, qayerdadir yig'laysizlar, qayerdadir achchiq haqiqatni tan olishlaringa majbur bo'lasizlar. Bu kognitivna poyedenческая psixoterapiya degani именно mana shulardan iborat. Shuning uchun yana bir marta sizlarga tushuntirmoqchiman. Sizlarda bo'ladigan vegetativ og'riqlar bular hech qachon tugamaydi. Sizlar vegetativ og'riqlarning o'zidan qutulishni harakat qilmanglar. Sizlar vegetativ og'riqlar bilan yashashga o'rganinglar hozircha. Ha, vegetativ og'riqlar bo'layapti menda, lekin bu narsa menga hech qanday zarar keltira olmaydi. Agar men o'zimga infarkt, insult, ulama, biznes demasanglar, bu narsa sizlarga hech qanday zarar keltira olmaydi. Faqatgina eski odatlar o'rniga yangi odatlar. Bo'ldi. Всё. Lekin agar mana shu og'riqlarni batamom yo'q qilmoqchi bo'lsanglar, batamom bu og'riqlardan qutulmoqchi bo'lsanglar, tagi bilan bilinglar. Bu og'riqlarga eng asosiy sababchi bu hissiyotlar. Bu hissiyotlar, bu sizni turmush tarzingiz, bu sizni hayotga qarashingiz, nazaringiz. Sizni atrof muhitingiz, kim bilan yashayapsiz, yashayotgan insoningiz bilan baxtlimisiz? Aslini olganda siz ishlab yurgan ish u siznikimi? Aslini olganda siz olib borayotgan turmush tarzi u siznikimi? Misol. Qo'shningiz kachok, sportsmen. Siz havas qildingiz unga.
Ve ben de şunaka figura, ben de şunaka bu seyde diyeceğim hoş buldu da sizde siz ham zalge çıktınız. Lakin sizde kalbiniz hoşlamaydı narsan. Sizde kalbiniz başka narsan hoşlaydı. Misal için, misal tarikası da etmem. Sizde kalbiniz misal için başka narsan hoşlaydı. Tam, tam kalyan, palyan, tam tuda tuda. Misal için. Yok ki başka narsa, yok ki umuman başka, yok ki siz kitap okuşu yakış kurası, asıl nagende. Sportla şükürleniş, asıl nagende sizge yok muydu? Tabiyeten, kalben sizge yok muydu? Lekin siz, yok, ben şu koşunum, cüdeyim, şu sportla şükürlenedi ve zor hayatta yaşayıp, anam ben şu hayatta yaşamakçıma. Dip, sportke katneysiler, her sefer borasılar, lekin yok muydu sizler yönerse. Bo'ldi. Bu degani sizlar o'z hayotlaringizda yashamayapsizlar degani. Qalblaring A deydi, lekin sizlar B ni bajarasizlar. Qalb A deydi, B ni bajarasizlar. Bu holatda albatta sizlarda konechna bu hissiyotlar, bu yomon hissiyot bu. Yomon hissiyot bu. Mana misol uchun qo'limdan fizikiy ishlar kelmaydi. Fizikiy ishlar qanday misol uchun? Bog'da yer og'darish yoki qanaqadir misol uchun ustachilik, men shunaqa ishlar meni qo'limdan kelmaydi. To'g'risida men qalban bu ishdan yoshligimdan qilishni xohlamaganman va hozir ham xohlamayman. Tasavvur qilinglar, men misol uchun hozir nimadir uchun, kimdir uchun majbur bo'lib borib ustachilik qilib yoki yer og'darsam har kun. Tasavvur qilinglar, ichki nizoni tasavvur qilinglar, bu narsa menga yoqmaydi, lekin men majburman yer og'darishga, ustachilik qilishga. Bo'l. Shu. Men har safar yer og'darayotganda hissiyotlarga berilaman. Billat, nima qilayman? Uf, charchab ketdim. Uf, billat, qachon tugaykan bu? Eh, hali bola 2 gektar bor ekan. Eh. Shu. Agar haqiqatan ham men shu ishni sevsam, bir soatga qilib tashlayman men. Naborot yaxshi ko'raman men bu narsani. Yer bilan shug'ullanishni, to'proq bilan shug'ullanishni yaxshi ko'radiganlar bor, tabiatan. Shu uchun bilinglar, o'zlaringizga savol beringlar. Men hozir yashab yurgan hayot menikimi? Qalban o'zim xohlagan ishni qilib yuribmanmi? Qalban o'zim xohlagan hayotda yashayapmanmi? Qalban qalbim atrofimdagi insonni sal bo'lsa ham yoqtiradimi? Shuning uchun bilib qo'yinglar, sizlardagi vegetativ og'riqlar qachon tugaydi? Qachonki sizlar o'z hissiyotlaringizni boshqarishni o'rgansangiz. O'z hissiyotlaringizni boshqarishni qayerdadir o'rgangansizlarmi? Maktabda, institutda, bog'chada, oilada? Yo'q. O'rganmagansizlar. Ana shu uchun. Men juda ham xohlagan bo'lardim. Meni kursimda kimlar qatnashishini xohlagan bo'lardim. Hammalaring qatnashishlaring mumkin, lekin men xohlagan bo'lardimki, meni kursimda meni videolarimni ko'rib, uje osha og'riqlardan qo'rqmayotgan, vahima hujumidan qo'rqmayotgan insonlar iminna o'z hissiyotlarini boshqarishni o'rganib, vegetativ og'riqlarni tagi bilan olib tashlashni xohlagan insonlarni men kursimga taklif qilaman. Birinchi kursimiz, noyabr oyidagi kursimiz kecha o'z nihoyasiga yetdi. O'ylayman, kursda qatnashganlarga manzur bo'ldi. Bu haqida kommentariyalarda yozib kelishyapti YouTube'da. Rahmat bildirayotgan ishonchlaringiz uchun sizlarga mingdan ming bora rahmat aytmoqchiman. Men o'ylayman, ishonchlaringizni oqladim va birinchi kursda qatnashganlaringizga juda ham qatnashganlaringizdan juda ham mamnun bo'lib qoldinglar deb o'ylayman. Kursimiz qatnashchilari mana klass qo'yapti. Shuning uchun sizlarni 2-dekabr oyida boshlanadigan kursimga taklif qilaman. 3 kun vaqt qoldi, 4 kun vaqt qoldi. 4 kun vaqt ichida murojaat qilib kursga yozilishlaring mumkin. 1-dekabrga o'tgan zahoti kursimga nabor to'xtaydi. 1-dekabrgacha men kursimga odam olaman. Undan keyin odam olish to'xtaydi. Yanvar oyida kurs bo'lmaydi. 3-chi kursimiz yoki fevral yoki mart oyida bo'ladi. Shu uchun sizlarga maslahatim o'z hissiyotlaringizni boshqarishni o'rgansangiz, o'zlaringizda nevrotik buzilish holatiga kirib kelishlaringizning eng asosiy muammosini
muammosiga aniqlik kiritishni xohlasanglar, dekabr oyidagi bo'ladigan kursimga marhamat, hammalaringizni taklif qilib qolaman. Kursimni ko'p reklama qilmayman, chunki meni kursimni insonlar reklama qilsin, qatnashganlar reklama qilsin. Xohlasanglar kelinglar, xohlamasanglar kelmanglar. Juda ko'p reklama qilib o'tirmayman kursimni. O'ylayman bugungi online webinarimiz juda ham foydali bo'ldi deb o'ylayman sizlar uchun. Bemalol ko'ringlar, hayotlaringizda tatbiq qilinglar va o'z muammolaringizdan xalos bo'linglar. E'tibor uchun rahmat. Salihov Erkin bo'ldi sizlar bilan.